Navoiy shahri G'alabashoh ko'chasidagi markaziy buyum bozor yonida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan qoidabuzar piyodalar bilan amalga oshirilayotgan navbatdagi targ'ibot tadbiri. Ish jarayoni qizg'in pallada. Xizmat vazifasini sidqidildan bajarayotgan xodimlar, sodir etgan qoidabuzarligidan to'g'ri xulosa chiqarishga urinayotgan fuqarolar, o'z o'rnida holatni bir chetda turib, zimdan kuzatayotgan qo'shtirnoq ichidagi tomoshabinlar ham yo'q emas. Qo'qqisdan Spark rusumli avtomashina haydovchisining qoidabuzar piyoda tadbiriga noo'rin aralashuvi vaziyatni o'zgartirib yubordi. Mazkur jarayonda tekkanga tegib, tegmaganga kesak otib ketadi qabildagi holat kuzatildi. Olib borilgan tushuntirish ishlariga qaramasdan haydovchining qo'pol muomalasi ha deganda bosilavermadi. Tortishuvdan maqsadi va muddaosi bo'lmagan yigitchaning yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan hujjatlari ko'zdan kechirilganda esa tegishli hujjatsiz avtomashina boshqaruvida harakatlanib kelayotganligi aniqlandi. Haydovchini hali yoshda qiziqqonligi bor deya vaziyatni kuzatishga uringanimizda yigitcha kuchiga erk berib, tasvirchiga do'q po'pisa qilishga ham urindi. Video ne qistira? Video ne qistir dedi? Ostindirib qo'yaman aka, kamerang chiroyli aytaman, muomala qilib aytaman. Patrul post xizmat xodimlari tomonidan fuqaro shaxsiga aniqlik kiritish maqsadida yaqin oradagi ichki ishlar organlari tayanch punktiga olib ketildi. Tegishli hujjatlarsiz boshqaruvda ekanligi inobatga olinib, qoidabuzarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan holda avtomashina vaqtinchalik saqlash maydonchasiga joylashtirildi.